Bugün Xorazm viloyati Shovot tumani Beshchig'ir mahallasına yetib keldik. Bera gelishimizdan maqsad kimda kim sifatli burchatga olaman deydigan bo'lsa, yo bo'lmasa sifatli gipki kamin olaman deydigan bo'lsa, shu yerga murojaat qilishlaringiz mumkin. Sizlar bilan birgalikda hozir narxlari necha so'm, necha deb ishlanib turibdi, sifatlimi, sifatsizmi, shuni birgalikda ko'rib chiqamiz. Agar kimda kim zakaz edecek bo'lsa, pastda telefon raqamlari bor. Xonkadan zakaz oldingizmi? Bular hozir Xonka tumaniga ketadigan bo'lib tayyor bo'lib turibdi, to'g'rimi? Tamam. Salon razmeridan mut kesib beriladi. Dostavka besplatniy, kiling qo'shib beriladi. Bularni shpakilovkani ustidan uramilar, yo bo'lmasa hayksuvoqning ustidanmi? Yo'q, shkaturkani ustidan ursa bo'ladi. Shkaturkani ustidan ham uraveradi, ha? Ammo lekin bunday fon berib turamiz, fon chut tashlabda kafelniklar uradi. 505, 515 markalar uradi. Shunda sifatli bo'lib, kamida 15-20 ming sifat beradi. Chiroyli etib taxlab qo'ysalar. Hozir buni quritish jarayonimi bunda? Quritish jarayoni, ichkariga sushilkamiz bor edi. Bir 100 kvadrat tayyorlash kerak, beda примерно 30 kvadrat qo'yish qadar aniqdan boramiz. Moskva keladi. Nere? Moskva. Moskvadan zakaz oldingizmi? 100 kvadrat, tamam. Молодец lekin. Rossiyadan chiqib keladi xudo xolasa. Undan keyin agar o'sha ishimiz proba bo'lib turibdi, o'sha ishimiz xo'shara bo'lib chiqsa, yana 100 kvadrat bo'ladi. Endi sizlar sir bo'lmasa, nima ishlar bilan shug'ullanasizlar? Shu gipki kamin chiqaramiz, undan tashqari gips taga chiqaramiz. Xudo xolasa, og'amiz va ishlashamiz shu bilan. Agar taga kerak bo'ladigan bo'lsa, aytaverasizlar. Masalan, Urganchda 300 ming so'm, 250 ming so'm deb turibdi, biz shuni yarım бағасына beramiz. 150 ming so'm. Buni Urganchdagilar konkurentlarni sindirjakmisizlar hozir? Yo'q, prosta xalq xazinasin, ha? Ha. Yordam etish maqsadida emas. Keyin bizda bonuslar konkurentlar nisbatan ko'p. Biz konkurentlar yomonlashgan emasmiz, lekin xalq xazinaga yordam degan maqsadda bonuslar ko'p qilamiz. Masalan, birinchi bonusimiz so'z isboti bilan degandan, bu ko'pchilik yurtdoshlarimiz o'zi bu bola yosh bola ekan, bu bolaga ishonsa bo'ladimi? Qani bu bolani etgan ishini ko'rali deyishar mumkin-da. Bo'ldi, mana yo'q. Xudo xolasa ish boshlamamizda 1 yil bo'ldi. Hali javob berdim, xudo xolasa bitgan betlarni ham ko'ramiz. Qarang, masalan, shu uy haqida biz ko'p ma'lumot berdik-da. Agar kerak shuni o'zingiz yurtdoshlari hamda o'zingiz bir yaqindan ko'ring. O'zingiz bir baho bering. Men nosina baho beraman, tushunmaysan buni. Masalan, uyg'unlig'ini baho bering. Otin so'yat dizayn chiqarilgan, normalmi? Keyin liniyasini qarang. O'zingizdan javob beraman, shu liniyasi to oxirigacha bir xil. O'rtada masalan 2 oyna bir eshik bor. Hech qanday o'zgarishsiz liniya bir xil. Standart oboy kesilgan, standart oboy shuni bir tekis liniyada qo'yilgan. Hech qanday yopishtirish mobaynida bular qarang, qalamizlar ham yo'qmi bunda? Hech bir odamni ustalar yomonlaman, lekin ayrim bir kasbdoshlarda bo'ladi, qalamizlar yo'qda bo'ladi. Qopqadim, qopqaradim ko'rinadimi? Guruh ko'rinadi. Bizda uni xudo kamchiligi yo'q. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli obunachilar. Yomg'ir yog'ib turishine qaramasdan sizlarga yana bir ma'naviy yozdiq beradigan foydali videoroliklarni olib turibmiz. Shuning uchun obuna bo'lib, like tugmachalarini bosib, kommentariyada o'z shaxsiy fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Bugungi videorolikimizda do'stlar, arzon sifatli burchatga olaman deb yurgan, arzon sifatli gipki kamin olaman deb yurgan yurtdoshlarimizga jo'natib qo'yishdan chiqmasin. Hozir shuni doğrudan doğru sexina boramiz. Halasasla gipki kaminni arzon narxlarda olishingiz mumkin. Buyurtma qilib, xohlasangiz burchatkalarni arzon narxlarda olishingiz mumkin. Pastda telefon raqamlari bo'ladi. Beshchig'ir mahallasida. Hozir men sizlarga to'liq manzilni aytib o'tadigan bo'lsam, Xorazm viloyati Shovot tumani Beshchig'ir mahallasina nerdan borasizlar? Bu yoqdan kelsangizlar, Xivadan, Qo'shko'pirdan, Tamojni yo'ldan kelishingiz mumkin Shovot markazida. Agar bu yoqdan keladigan yurtdoshlarimiz bo'lsa, Gullan Yangi bozor Toza Urganch yo'ldan kelishlaringizga birinchi emas, ikkinchi svetofordan shundan o'ng'a burilasizlar do'stlar. Shu yoqda Beshchig'ir mahallasi bor, shu yerda ishlab chiqariladi. Masalan, sizlar bilan birgalikda borib ko'ramiz, uni sifatini-chi, qasituasini-chi, nechik ishlanadi, haqiqatdan birinchi qo'lmi yo olib sotarmi? Bu ma'lumotlarni bilish uchun videorolikimizni oxirigacha ko'rib, kuzatib borasizlar degan umiddaman. Esa videorolikimizni boshladik, qani ketdik. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisizlar? Harmonlar, ishlanchik, standart etibken. Qarasizlar. Tamam, shu bozor. Qani yurtdoshlarimiz o'zingni donishtirasiz, to'g'ri ishlaringni ko'rsat. Men Sherali bo'laman.
Dekoral ishlab chiqarish korxonasini rahbari bo'laman. Sizlarda ishchilarni ko'rsatamiz hozir xudo xolasa. Yetdik esa. Shu sizlarni telefon raqamlari shular, ha? Aynan shu bizning korxonamiz bo'ladi. Telefonlar bor, Instagram bor. Instagramimizga o'zgartirganmiz, pastda qo'yib qo'yamiz. YouTube kanalim bor, xudo xolasa. YouTube kanallaringiz ham bor o'zlaringiz, ha? Ama endi ochganmiz. Описаниеda va birinchi kommentariyada silkalarni qo'yib qo'yamiz. Instagram, Telegram va YouTube kanallarning silkalarini bemalol bularning ishlari bilan xabardor bo'lsak bo'lsangizlar, qilingan zakazlarni xabardor bo'lsangizlar, o'tib obuna bo'lib ko'raverasizlar, to'g'rimi? Xudo xolasa. Qani xudo xolasa hozir nima ishlayapsiz? Ichkarida sal qurmay turibdi, salgina havo salqin bo'lganda shuni bu yerda o'tib ko'ramiz. Bu yerda Xonqa tumaniga keldi, xudo xolasa. Xonqadan zakaz oldingizlar? Xudo xolasa. Mana vaqt bo'ldi, xudo xolasa. Salgina endi qurdi xudo xolasa, endi bular xudo xolasa. Bular hozir Xonqa tumaniga ketadigan bo'lib tayyor bo'lib turibdi, to'g'rimi? Tamam. Hamon razmerda mut kesib beriladi. Dostavka бесплатный, kley qo'shib beriladi. Bularni shpakilovkani ustidan uramilar, yo bo'lmasa hayksuvoqning ustidanmi? Yo'q, shkaturkani ustidan ursa bo'ladi. Shkaturkani ustidan ham uraveradi, ha? Ammo lekin uni fon berib turamiz, fon tushib tashladi, kafelniklar uradi. 505, 515 markalar uradi. Shunda sifatli bo'lib, kamida 15-20 ming sifat beradi. Chiroyli etib taxlab qo'ysalar. Hozir buni quritish jarayonimi bunda? Quritish jarayoni, ichkarida sushilkamiz bor edi. Ha. Xudo xolasa endi kimda kim murojaat qilsa, gipchi kamillarni aytgan razmerda ishlab beraverasizlar, ha? Xudo xolasa. Esa yuringkani channi ko'radi. Bolalar ishlab turibdi ekan, ha? Bunda sushilkangiz bor, ha? Xudo xolasa, shu sushilkamiz. Bu 100 kvadrat taylanishi kerak. Bu yerda примерно 30 kvadrat qo'yish qaror aniqdan boramiz. Moskva keladi. Nere? Moskva. Moskvadan zakaz oldingizlar? 100 kvadrat tamam. Молодец lekin. Rossiyadan chiqib keladi xudo xolasa. Undan keyin agar o'sha ishimiz proba bo'lib turibdi, o'sha ishimiz xo'shara bo'lib chiqsa, yana 100 kvadrat bo'ladi. Ofisga boradi, shuncha qop-qora bo'lib turibdi. Bu tushgan zakazimiz, xudo xolasa rasmini qo'yib qo'yamiz, xudo xolasa. Ofisga bo'ladi, qop-qora shuncha dam oladi. Xudo xolasa. Endi sizlar sir bo'lmasa, nima ishlar bilan shug'ullanasizlar? Shu gips kaman chiqaramiz, undan tashqari gips taga chiqaramiz. Xudo xolasa, og'amiz bor, ishlashamiz shu bilan. Agar taga kerak bo'ladigan bo'lsa, aytaverasizlar. Masalan, Urganchda 300 ming so'm, 250 ming so'm deb turibdi, biz shuni yarım бағасына beramiz. 150 ming so'm. Buni Urganchdagilar konkurentlarni sindirjakmisizlar hozir? Yo'q, просто xalq xazinasin, ha? Yordam etish maqsadida emas. Keyin bizda bonuslar konkurentlarga nisbatan ko'p. Biz konkurentlarni yomon emasmiz, lekin xalq xazinaga yordamimizda ham maqsadda bonuslar qo'yib qo'yamiz. Masalan, birinchi bonusimiz razmerga ketish xizmatida. Xizmat ichida besplatniy bo'ladi. Hali любой tumanda bo'ladigan bo'lsa, shuni biz besplatniy o'lchab ketamiz. Undan tashqari shu bosh qatda, shu o'lchagan vaqtida imkon darajasida skidka bilan aytamiz. Ayni eshikning kvadrati, darvozasini kvadrati qayta tashladi. Eshiklari va oyna darvozalari, oshlari qaytariladi, to'g'rimi? Qayta tashladi. Молодец. Keyin ikkinchi bonusimiz esa dizaynlik xizmat ichida. Masalan, dizaynlik xizmat ichida nima degan? Masalan, so'qilini, oshibga bo'lsa, tunkafonni, shiperini, keyin oyna eshigini rangini inovatdan holatda biz dizayn taklif etamiz. Xalosalar bizani dizayn bo'yicha ishlashadi. Xalosa o'zini bir fikri, narsa, ideyasi bo'lgan bo'lsa, shu bo'yicha chiqarib berishimiz mumkin. Tanlaganni o'zini tanlaganida qilib beraverasizlar, ha? Portretdan chiqqan fotoboylar ham bor masalan. Unda zo'r ekan xudo xolasa. Uchinchisi, kley qo'shib beradi. Shu oboni yopishtirish uchun kley ham qo'shib beradi. Gipchi kamenni yopishtirish uchun o'zlaringiz kleylarni tayyorlab berasizlar. Maxsus kleylarni, ha? Unda yaxshi ekan. Kleylarimiz mustahkam. Turkiyaning kleyi bor, keyin Germanskiy kleyimiz bor. Hammasi mustahkam. Kleyimizga polni garantiya beramiz. Ular faqatgina divonlar mustahkamligini garantiya bersa bo'ldi. 20 yil garantiya bersa 20 yil turadi, kamida. Undan ko'p ham turishi mumkin. Lekin o'rtada 20 yil bo'lmadi, lekin 20 yil turadi xalosa. Bu yomg'irda qordan ichib qoladi, tushib qolib, oqib qolib. Xudo xolasa bitgan beklari boramiz. Tushib qolgan holatlar bo'lmadi. Tega chiqarib bergan bo'lsa, tegamiz ham yechayotgani yo'q. 4-bonusimiz ham bor. 4-bonusi. Bonuslardan ko'p ekan-ku, ha? Besplatniy. Dostavka ham aytib berasizlar. Dostavka besplatniy.
Endi buni gipki kommenni olgandan keyin ustanobga jarallari, ustalar bormi? Ustalarimiz bor. Agar o'zi ustasi bo'lmasa, biz ustalarimizni beramiz. Agar ustalar bo'lganda berib bilamiz. Agar bo'lmasdan turib men va'da bermayman. Keyin obyekt bitirgandan keyin borib biladi. Agar ustam bo'lmani o'rgatib bersa, ustam ham buni ham besplatno o'rgatadi. He, o'zing ustalari bo'lsa, boshni o'zlaringiz bor besplatno ko'rsatib o'rgatib ham ketasiz-a? Boshqa viloyatda bo'lsam, hozir onlayn xizmat yo'la qo'ygan, shuni onlayn ham tushuntirib beramiz. Hech qanday qiyin joyi yo'q. Oddiy murojaat qilsalar yetadi. Shunda sizlar ham murojaat qilsa, gipki komenda ham oyna ishlarini qaytib tashlaysiz birinchisi, ha? Keyin dizaynerlik narsani ham ko'rsatasizlar, to'g'rimi? Endi siz uyingiz ham bu tushadi. Agar o'zi tanlaganni o'zi tanlagandan bosib beraverasizlar. Ustalaringiz ham bor ekan sizlarning o'zlaringiz, dastlabki xizmatlar ham bor ekan sizlarda, to'g'rimi? Hammasi besplatno. Hammasi besplatno bizada. Dizayner xizmati ichida deganimiz, masalan, chalim uyi, masalan, klient uyi chalim qo'shasiz, uni ham olib, biz ham olib hisoblanadi. Shuning uchun dizayner xizmatini ham shunday qilamiz. Zo'r ekan, lekin 1-2-3 yere bordim. Undan dizaynli yerlari yo'q-da, to'g'ri boradi, katalogini ko'rsatadi, shuni bosib ber dedi, bosib ketaveradilar. Yana kilayni modelini sotib birga yerlarni ko'rdik. Sizlar boshqasini, sizlar kilaylarini ham modelini qo'shib beramiz deb. Shunday. O'zi 1 metr kvadratga 400 grammdan ketadigan bo'lsa, biz 450 grammdan berib turibmiz-da. Ha, ziyoti bilan, ha? Ziyoti bilan. U degani kilaydan muammo yo'q-da yana. Qismini zakaz beradi. Yana bir dona bonus bor, uni podarka desa ham bo'ladi. Oho. Shu masalan bizda zakaz beradi, 100 kvadrat, 50 kvadrat. 20 kvadrat olibmiz, u 20 oz ekan, ko'p ekan degan gul yo'q bizda. Necha kvadrat olib beramiz, podarka bor. Dostavka o'sha upakovkalar borgan vaqtida podarkasini beramiz. Lekin nolig'ini azaytiraman. Uni aytadigan bo'lsam, sirli sovg'a. Sirli sovg'a. Uni aytadigan bo'lsam, konkretda kommentariyada suvga tashlaysiz. O'zi shuncha skidga aytganing, aks aytganing yetmagani, yana podarkalarni berib, dostavkalarni aytib berasan ekanda-mi? U konkurentlarni yomon qattiq sindiradigan bo'lsan, lekin qani endi bu gipki kameningi metr kvadrat hisoblanadimi? Tamam, endi oxirida keldik, hamma bonusni aytib o'tdik. Oxiri shu sen arzonga bo'lsa, neda konkurentlardan necha so'm bo'lsa, bizdan shu hisob ketaveradi, 60 ming so'm. 60 ming so'mdan, ha? Bu dizayndan qarab o'zgarami yo bo'lmasa? Hammasi bir xil. Hammasi bir xil. Bu o'tda yaxshi ko'rdingizmi? Suvda cho'kmaymi? O'tda cho'kmaymi? Yonmaymi? Ish bo'ladi. Steklovoz materialdan foydalanamiz. Steklovoz vositasi trejna bermaslik, sho'ramaslik, suv o'tirmaslik vositalarni bajaradi. Buni o'rsta shisha bilganlar alamizda zo'r biladi. Rossiyadagilar. Bizning Sovot tumanidan bu adashmasam girib kelganlar 5-6 oy bo'ldi bu, ha? Yo'q, bir 5-6 yil bo'ldi. 6 yildan ozgina oshdi lekin. Yo'q-a? Lekin hech kim jalbatib, bunday tikkaldi, bunday bilganlari yo'q. Ular o'zlarining divonga garantiya bersa, sizlar o'zlaringizga ham garantiya berib ko'radi. Misol bu, men travertin yomon jag'im yo'q, lekin travertin misoli pastdan sho'r ochadidan poqqa tushadi, damladi. Bu holatlarda bu aboyimizni uning holatida o'xshab kuzatilmaydi. Men garantiya beraman. Avvalambor Xudoy taolo, lekin shu qasa hali bizda uning oshibga bo'lgani yo'q hali. Aziz podpisчиклар, pastda turgan nomerlarga telefon qilinglar, bog'laninglar. Bularning ishlarini ko'raman degan bo'lsangizlar, Telegram, Instagram, qolaversa YouTube kanallarining silkalari bor. Описаниеda va birinchi kommentariyada zakрепить etib qo'yaman. Shuni silkasini ustidan bir bosib o'tib ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa hozir buni shatda buni bosdim endi buni. Hozir endi chiqaradi. Ana YouTube kanalini yaqinlashmadik. Obunachilarimiz hali yo'q qadar. Ha. Endi xudo xolasa ishlaringizni ko'rib, obunachilaringiz yinglaveradi aslan. Bizga birdan ikkidan yinglalgan. Bo'ldi gap yo'q. Qarasa birsini bosib ko'radi qaram nechik bo'ladi ekan. Yo'q, hali cho'kishib o'ralgan joylar niyat tutdi. Yana yurtdoshlar dekor aylik yana sizlarki. Hali men to'g'risi aytsam, bir yildan chiqargan buni. Ana asl kerak o'tiribdi. İşimiz canlı çıkarıyor burada. Bu çetin mi? Preslash jarayonu mu endi bu? Preslash. Xudo xolasa. Necha yil bo'ldi endi bu? Bu Adnatoniy ya, Moskvaga ketdim bu. Az gul o'randini ko'zada ko'rdik ahvolni. Xalon rangda, xalon dizayni, xalon rangda chiqarib beramiz. Bu Adnatoniy bo'lib turibdi hozir. Adnatoniy qop-qora. Zo'r gap yo'q.
Qani? Ha. Yine yurtdaşlar bemalol görüşüşünüz mümkün. Azim qarasını peçet etdiler. Xudo xolasa endi burchatkalarni necha so'm o'tirdi metr kvadrat? Burchatkalar 45 ming so'mdan ta 65 ming so'mgacha boradi. Xudo xolasa lekin 15-20 mingga taq bo'ladi. O'sha mestamiz tayyor, orqa tarafda-da. Mestamiz tayyor. Vajan shuni ko'chirsak bo'ldi. Vajan ham tayyor. Xudo xolasa obolarni kreditlarni ozgina taqlashtirib oladi, keyin bo'ladi xudo xolasa. Xudo xolasa endi sizlarga yana bir nada ne yurtdoshlarimiz, bizani aziz obunachilarimiz sizlarga bog'lansa, borib o'lchash xizmatlari va ya bonuslaringiz, ha? O'zlaringiz dizayn taklif qilasizlar, bo'lmasa o'zini xohlaganini ishlab chiqarib berasizlar, to'g'rimi? Necha vaqtda qani bir uyni oldingi fasadini necha vaqtda taklif berasizlar premium? Xolasa bu kvadratga bog'liq. Masalan, 100 kvadrat olsa ozgina cho'zilishi mumkin. Avvalo kvadratga bog'liq, katta o'yin bo'lsa salgan cho'ziladi. Yana bir bog'liq yeri bor. Undan oldingi klientga bog'liqda. Masalan, oldimizda 3-4 odam bo'lsa, biza telefon oladilar. Telefonga daftar yoziladi, telefon nomer, adresi, qachon borishi shu vaqt aytiladi. Agar 3-4 odam bo'lsa, salgan cho'ziladi. Balki odam yo'q bo'lsa, sirazi 5 kun ichida boradi, xudo xolasa. 5-6 kun. Uzoq hafta ekanda, shunda to'g'rimi? Lekin, masalan, kim telefon urganini bilmaydi-ku, necha odam borligini bilmaydi-ku klient. Telefon kelgan vaqtda, ag'a, plan vaqtda boradi, xudo xolasa. Sizda ham plancha odam bor, shuni chiqarib bo'lgandan keyin sizga chiqaramiz. Sizniki примерно 10 kun, yo'qsa 15 kun, balki haftaga boradi, konkret aytiladi, xudo xolasa. Xudo xolasa Rossiyadan pul o'tkazib bersalar, ishlab beraverasizmi zakazlar? Ha, shu klientimiz ara Qo'shko'pir tomonidan ekan, o'zi aslida Qo'shko'pirda istiqomatida Rossiyada bo'lib ishlab o'tganda, bizlarda Instagramimizdan YouTube videolarini ko'rib zakaz etdi. O'zi oddiy shu malachikada ishlaydi. Kartamizga tashlab pulni ish boshladik biz. Dostavka, qolgan pulni dostavka etgan vaqt beradi. Unda yaxshi. Ishlarni hozir endi sizlar ishlab turibsizlar. Bularning pulini sizlar Rossiyadan doğrudan o'tirib berdi, ha? Tamam. Yana bir savolimiz bor. Bu yerda ishab zakaz olacaqsizda, zakaz beradigan bo'lsa, oldindan necha so'm to'lashi kerak sizlarga? Примерно 30-40% to'lasa ish boshlanib bilamiz. Ha, 30-40%ni oldindan tashab beradi. Sizlar borib o'lchab, hamma yoqlarini aytib, o'zi xohlagan dizaynda ishlab chiqarib, gullarni bosib, moment olib borib taqlab, o'zingiz usta bo'lsa, o'zingiz ham qistirib beraverasizlar, ha? Ustasini xudo xolasa muammo etmasadan bo'ladi. Agar mabodo biz ham ustalarimiz bentrodan bo'lsa, ustalarni astan o'rgatib, o'zlari boshlasa. Masalan, o'zi ustoz, og'ayn tug'ani bo'lishi mumkin, beda qilgan. Shular o'rgatamiz. Usta haqqi kisasini qiladi. Mana shunday. Endi burchatkalarni xudo xolasa qachondan zakazlab boshlaysiz? 20 kundan keyin desa bo'ladi. 20 kundan keyin. Oydanlarda berekene qo'yadiganni qachon zakazini olasiz? Любой время, hozir telefonga azalsam bo'ladi. Bu Tiaga gipsdan muammo yo'q. Atqadan chiqaradilar. Tiaga gipsni любой moment zakaz etsa bo'ldi, ha? Dizaynni tashab berasizlar, gullarning naqshlarini tashab berasizlar, tanlaganni moment olib borib bosib beraverasizlar. Xudo xolasa, xudo xolasa. Oynalarni, darvozalarni, eshiklarni dishtaverakina qo'yiladi, qarovlanatib, natib uzatdi bilan. Shunday. Hozir ko'pchilik yurtdoshlarimiz tushunmasligi, bilmasligi mumkin. Xudo xolasa videorolik davomida ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Hozir nechik jarayon yetib turibdi endi bu yerda? Bunda oboy so'ka pechet olindi, bunda tushiriladi, keyin vaqtlarda hozir ham mustahkam emas, tirnab qolmaydi. Lekin yana mustahkam chegarasini oshirish maqsadida laq qiladi hozir. Laq ham o'zimiz ishlab chiqaramiz laq. Buni hozir imbira qo'yib laq urasizlar endi buni jonini chiqarib, ha? Buni onlardan yarab qo'yiladi, keyin laq uriladi. Laq urilish jarayonlarini ham ko'rsatib beramiz-a? Bu laq urilsa ham mustahkam hamda bo'ladi-da bunda. Tamam. Bu gullarni odi bo'ladimi bular? Gullarni masalan, buni oq svetga qora projekt o'tkazilganda buni. Masalan, buni qarasini ko'paytirib turib, oq projektni ko'paytirsa bo'ladi. Bu kerakda mana qarabda. Bu asosan uyni ochish maqsadida o'rtaga urilyapti-da buni. Shuning uchun oq qo'yiladi. Mana rangni o'zgartirsam bo'ladi. Masalan, siri svet, oq svet, yoki qora siri bir-biriga mos tushadigan ranglarni ishlatsa bo'ladi. Xudo xolasa hozir endi bunga laq uramiz. Xudo xolasa uramiz. Ha, uragangiz. Ko'rsataylar obunachilari. Top-toza valiklarda uradi ekansizlar, qarablar. Ya menga ham toza valik ishlatdimsizlar. Ya o'zi har klientda birdan boshlaymiz-da biz. Ha.
Qog'ozlashtirang. Mana endi master klass desam bo'ladi. Gipki kamerachalari buni nada ush kompressiyada ush shart emas buni. O'zim ush sekreti bor shu o'rinda. Bir yoqqa qarab tursa tekst chiqadi. Bu rang bir-biriga chatalashib o'zgarib ketmaydi-da. G'alakda urgan vaqtida bir yoqqa qarab turish kerak. Lat. Shunda qo'shar chiqadi. Zakonli bu va. Onda bulat tashlamaslik kerak-da, shuni olib borib o'tdi. Shu bilan buzilib ketadi-da keyin. Buni ham ko'rganmiz. Yaxshi ekan unda. Agar o'rganaman odamlar bo'lsa, o'rgatamiz ularni. O'zlaringiz nonni o'zlaringiz kamaytiracaksizlar. Bundan emasdan. Karvon bir rizq bo'l. Karvon bir rizq bo'lakda. Yana oson ishlar. Men o'zim boshlagan 1 yil bo'ldi. Xudo shukr yomon emas. To'g'ri, 1-yil klient o'cha bo'lmay turadi. Men birdan bo'lib ketdi deb aytdim, lekin asta-asta bo'ladi emas. Bizlar yana 1 yildan keyin birinchi sizga reklama ayttiramiz buni. Endi reklama deyish ko'rmayapmiz. Lekin reklamasiz ham yurdi lekin xudoga shukr deyman. O'zi sizlar Instagram gruppalardan o'tib ko'rib, zakaz berdilar, ha? Ha, Instagram bor, Telegram gruppamiz bor. Yaxshi ekan. Telegramdan sen katalogdan tashlab berasizlar, to'g'rimi axir? Xudo xolasa, Telegramda yozib, Telegram nomerlarimiz bor. Ikki nomeringizni yozib qo'yamiz biz sizlarga. Ikkisidan Telegramimiz bor. Esa xudo xolasa endi bir qilgan ishlaringizdan bir ko'rsatib beramiz, to'g'rimi? Ha, ko'rsatamiz hozir. Yaqin shu yaqin atrofda bir kabeklarimiz shu yoqqa boramiz hozir. Bo'ldi, sen yetdik kecha. Davay ketdik. Qani sen uzatganing shumi? Bo'lmas, yamondaga. Bumi? Tamam, aslan kiraveramiz sizlar xolasa. Yuzga o'zim zakazini qo'yib qo'yamiz. Aziz do'stlar, yine bize ijtimoiyat ko'chasi 4-uyga keldik. Yine aytilgan ishi bemalol ko'rishingiz mumkin. Yomon zo'r chiqaribsizlar buni, ha? Bundan kelaysiz. Og'am bu uyni yomonligim yo'q. Hakamning kissasi qanqirdi ekan. Farqlasdan ko'rasizlar. Bular zakaz berib qo'ydi. Hammasi ishon bo'lgan-ki bu. Adres tushuntirib o'taman. İBD shisha zavoddan ibada oq yo'ldan yozib tutasdan keladi. 3-joyina. Kirashdan o'ng tarafda 3-joyina. Ha. Bemalol shunda uzattirsalar bo'ladi, ha? Og'am endi qarang, vaqtlar. Shuda necha xil rang bor. Mana shunda. Ikki xil bor, ko'p odam buni bilmaydi. Biz shuni yaratganmiz. Klient bilan birgalikda ikki xil monoshi bor. Azimda biri to'q svetda, biri ochiq svetda. Sinemadan chiqib ketgan. Buni bir qarashda ko'rinmaydi. Mashina o'tib ketgan vaqt boshqacha ko'rinadi. Yana qarasa boshqacha ko'rinadi. Bular nelerni yasapsizlar, ha? Ama gipslarni o'zimiz chiqarib qo'shayib berib ketamiz. Bir yildan ashtadan echatgan, bir yuvish kerak o'tibdi bu ana buni. Qaymoq svetdan foydalanish sababi bunda obshipkasi, keyin shar-shari qaymoq svet bo'lgani uchun klient aytadi, shu qaymoq svetdan bo'lsa kerak deyapti. Qaymoq svetdan 10 xil narxini chiqarib berdik, 3 svetdalar chiqarib tashladik shuni hozir. Ha, o'zi tanlaganini, kliyentning o'zi tanlaganini urib berdingizlar zakonni aytib. Yaman. Toshni shunday bo'ldi. Ha. Xudo xolasa endi. Shuncha yurtdoshlar buyursa, qamoqsat ko'pini buyurtirdi. Ko'pini chiqarib berdik. Talagani shu oldu. Yine görünüşü, uyni görünüşüne o'zlaringiz baho beraverasizlar. Oynanda o'raklardan nelarni urib beribsizlar, ha? Gipsdan kerak bo'ldi. Buni sal to'ydan qisqaloq bo'ldi, ammo bo'yash kerak edi, oltin svetdan shu gullarini, baqlarini bo'yash kerak edi. Ha, oltin svet bo'lishi kerak edi bu o'zi aslında, ha? Oltin svet bo'lishi kerak-da. Yaxshi, ajoyib. Eshiklarni ham zo'r chiqaribsizlar lekin, ha? 3 oyda bir eshik. Şu vaqtda sen hozir 120 ming so'm bitib yotadi, ishonasizmi? 120 ming so'm. Yine. Kliyentni o'zim aytadi. 30 ming so'mdan keyin ukam arzonga yo'qmi dedi. O'sha shundan keyin shu o'zi ish boshladik. Shundan keyin shu ish bilan shuni olib boshladik. Buni ham qo'shdi endi. Qidirib bilmaydilar. Burchatkani, aboyda, tiyagani hammasini bir yerdan oldi. Endi xudo xolasa bemalol yurtdoshlarimiz zakaz bersa ishlab beraverasizlar shunda aytib, ha? Imkon darajasini yapamiz. Imkon darajasini arzon aytib, skit ketib beramiz xudo xolasa. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz endi o'zini o'zi maqtab yurtdi demasdan, keyin shu uyning egasidan ham shaxsiy fikrini bilib o'tamiz. Bemalol. Assalomu alaykum aka, Harman. Erta bahordan hammalarni chiroylatib, obodonlashtirib, taxlab yotibsiz. Ustamızın aytgan ishini o'zingiz nechik baho berasiz? Necha yil vaqt bo'ldi buni aytganingizga? Endi 1 yil oldu. Zakonni hali hech yo'q.
İşine gap yok. İşörünü polni şu ustanı o'zi qo'ldan chiqardi axir. İşine gap yok. Mustahkamligi nasi necha ekan? 15 yıl garanti dedi. Shu bilan turibdi. O'zi 1 yil bo'ldimi, ay? 1 yıl oldu ha. Hech endi netmadimi? Yok. O'zingiz sinab ko'rmadingizmi? Ne? O'zingiz sinab ko'rmadingizmi? Ben sınak gördüm. Jep sinadingiz? Şu su ağardı tuğru diyola qaratıp netip gördüm. Su şu bir keçeye yağmur yağdı. Şundan bir eşit yok. Ayağımda turib qattiq ham adam ya. Onu bir jallı oldu ku. Şunda. Şaşan turib qaratdim da. Tuğru bir keçe qaratıp koydum aşağı. Eşit yok. İşşardan şundan qopardingizda doğru o'zini shu birdagi hammaga kelgan suv doğru o'zini urdi. Eşit yok. Hechat yo'q, ha? Молодец. Yine İşine gap yok lekin. boshqalar tavsiya etasizmi, og'a? Boshqalar ham shuni uzattiraveradi, axir. Uzattırıyorsan ha. O'zi Baxtiyara Qatarning ishonmagan joyda deydi. Bu yerda 3-chi, 4-chi, mana 5-chi ham o'xshaydi menimcha. Orqa joydan betalo-betalodan hozir ko'rdingizmi? Tushib yotadi. Bundan betalo-betaloda aldan joyga o'ttirsiz ham. Orqa joylarni vaqt ko'pmiz. Xudo qalasa endi zakaz beradi. Chiqarib qo'shamiz. Bendan bor. Bendan chiqamiz xudo qalasa. Bu yoqlanami? Mana shularni vaqt ko'pmiz. Yaxshi ekan ko'zimda. Usta akamiz ham ag'darib yotibdi zaxonniyatimi? Xudo qalasa yana tez ayaqlardan uzaqasi itaman. Qasillarni? Uyda dövreklerden emmenni. Ha, bu yoqlarni nima? Yuring qani ko'rsating qani? Naviy stilanda. Ha. O'shani dizayndan o'zi ishonbor bilan maslahatlashib o'tdik shuni. Şöylene pulni aylanib uyda eldiler hem emmeni. Ha, shu bu ham boshdan ham orqa tarafdan ham hammalarni uzattirasiz. Bu yettiram ha. Onda bu o'zi ayaqi bilan yaxshi gapdi bu, sizga. Yine. Yerleri işine gap yok. Shuna gap yo'q, ha? Barcha yurtdoshlarimizga tavsiya etasiz shunda. Yine yurtdoshlar shaxsiy fikrini bilib o'tamiz. Ishi polnosti orqa taraflaridan hammalarni sizga berjak ekan buni, ha? Rahmat. Bu Eshonboz bizani maqtab turibdi. Misol ishimizni o'sha o'zimiz ham yopishtirdik-da, to'g'risini aytsam. O'zimiz shu hisob bilan yopishtirdik. Ukasam bag'am. Uchimiz yopishtirdik-da shuni. Bag'am o'zining ham gapi yo'q-da, to'g'risi. Hech bir ishlagan vaqtda bu odamlar bu hech qanday muammo bo'lmadi. Hazrati ishladik, hazrati ketdik. Eshonbozni patayani xudosh yomon emas. Zo'r. Yaxshi. Asa shatamiz, shu bilan videoga kimcha yakunlayamizmi? Tamam, endi yakunlaymiz. Yaxshi. Asa ko'rganda ko'rishguncha, yine yurtdoshlar bemalol tavsiya berib turibdi. Yine og'amiz ham hozir shu yerda ko'rib, yana bu orqa taraflarini, yonbosh taraflarini ham zakaz berdi. Yine bemalol telefonlashib bu ustamızın etkin işlerini görecek bo'lsangizlar, birinchi kommentariyada Telegram gruppalari bor, Instagram gruppalari bor. Hammasini ko'rib chiqib, o'zlaringiz baho berib telefonlashaverasizlar.